Assalomu alaykum. Tarozi burchi sohiblari uchun ko'ramiz. O'chirimizda dekabr oyi yil yakuni. Sizlar uchun taro bashorati. Zamonaviy taromizdan ko'ramiz. Qanaqa energiyada kelyapti. Tarozi burchidagilar uchun shifoli o'chirim bo'lsin. Повешенный. Shoshmaslik, ko'proq shoshmaslik, ko'p o'ylash, ishlaringiz to'xtashi mumkin. Ba'zi tashvishlarda bo'lib qolishlaringiz mumkin. Yoki vaziyatni o'zgartira olmaydigan holatlar ham sizga uchrab qolishi mumkin. Верховная жрица, lekin aqlli, bilimli, dono bo'lishga harakat qilinglar. Ko'proq informatsiya yig'ishga, ko'p informatsiya, ko'p yangiliklar, sirlar bilishga harakat qilinglar. Agarda ishingizda yoki shaxsiy hayotingizda qanaqadir muammolarga uchrayotgan bo'lsanglar, informatsiyaga ko'proq e'tiborliroq bo'linglar. Keyin aytmoqchimanki, shu 3 ta kartaga qarab aytmoqchiman. Sizlarga bir narsani tagiga yetmasdan xulosa chiqarmanglar. Psixologik holatinglar qanaqa bo'ladi? Tarozi burchi vakillari. Разжигание конфликтов. Sizda juda ham ko'p kimdir asabingizni buzishi mumkin. O'zingiz ham arzimagan narsaga achchiqlanib qolishinglar mumkin. Atrofingizda juda ham ko'p konflikt situatsiyalar bo'lib qolishi mumkin. So'nsim, lekin siz baribir adolatsizlikka uchramaysiz, haq bo'lib chiqasiz. Любой bir har qanaqa vaziyatdan siz g'olib bo'lib chiqasiz. Chunki Солнце kartasi tushyapti. Yana повешенный. Ozgina shoshmasdan harakat qilishinglarga so'rab qolardim. Hamma narsani o'ylab, 7 o'lchab bir kez deyishadi-yu o'zimizda dono gaplardan. Shunga amal qilib turishinglarni so'rab qolardim. Xo'p, ishlarimiz to'g'risida ko'ramiz. Ishlarimiz finansiviy holatlardan. Finansiviy yo'llaringiz ochiqligi, barakali kelishingiz, sabringiz, shu donoligingiz, aqlingiz bilan erishilayotgan yutuqlar bor sizlarga. Ishlaringizdachi ko'p ishlarni uddalay olishingiz, sizga to'siqlar kelishidan qat'iy nazar o'zingizga bo'lgan ishonch bilan, ishingizdagi uddaburonlik bilan har qanaqa muammoni hal qila oladigan darajada bo'lasizlar. Nimada ehtiyot bo'lishinglar kerak? Nimalarda ehtiyot bo'lish? Korol kubkov, emotsional holat. Ozgincha qo'rquvlar paydo bo'lishi mumkin. Nima uchun menda ishlar to'xtayapti? Menga bu kelajak kerakmi? Menga bu munosabatlar kerakmi? Yoki bu ishga taalluqli bo'lishi ham mumkin. O'zingizga o'zingiz shu savollar bilan qiynab qo'ymaslikka harakat qiling. Qo'rquv bo'lmasligi kerak sizlarda. Imperator, rejalaringizni to'g'ri bilib bajarishingizni ko'rsatilyapti bu yerda. Omad kartasi bilan, zvezda kartasi bilan turibsizlar. Uzoqni ko'zlab reja qilinglar. Palaparch bo'lmasdan, ya'ni kelajagingizni o'ylab aql bilan ish tutinglar. Yil yakuni qanaqa bo'ladi sizlar uchun? Yil yakunida nima gap? Shunga qaramasdan sizda shijoat tark etmaydi, harakat, shijoat tark etmaydi.
Ishlaringiz o'xshamaganiga qaramasdan harakatda to'xtamaysiz va shu bilan ko'p narsaga erisha olasiz. Dekabr oyida. Ayniqsa bu finansiy vопроslarda kimdir sizga qarzini berishi mumkin. Yil yakuni yoki 25-yil boshida yoki o'rtasida sizdan olingan pullar berilishi mumkin yoki siz qarzlaringizdan qutulishingiz mumkin. Hisobot yopiladi. Koroleva mechey. Bu finansiy muammolardan qanaqa chiqib ketishni o'ylaysiz? Ko'proq yil yakuni pul, ish sohasida o'ylantirayotgan savollaringizga, muammolaringizga javobini ola olasiz. Munosabatlar to'g'risida ko'rmoqchiman. Aqlingizdagi inson bilan munosabatlar qanaqa holatda bo'ladi? Sizni yoningizga yaqinlashish, sizni yoningizga kelish yoki siz ko'proq sog'inish, uchrashuv, uzoq masofada bo'lish. Aqlingizdagi insonni sizga bo'lgan qiziqishi yanayam ortishi mumkin. Balki masofa sizlarni ajratib turgan bo'lsa ham, lekin his-tuyg'ular o'shanday sizga bo'lgan his-tuyg'usi o'zgarmagan bo'ladi. Siz unga ishonishingiz kerak bo'ladi. Sizda ozgina ikkilanish, shubha, gumonlar paydo bo'lishi mumkin. Aqlingizdagi insonni his-tuyg'ulariga nisbatan. Nimalar o'zgaradi shaxsiy hayotingizda? Shularni ko'ramiz. Nimalar o'zgaradi? Butunlay shaxsiy hayotingizni o'zgartirishga, yangi munosabatlar xohlab qolishingiz mumkin. Yangi o'zingizni tasavvuringizdagi insonni uchratishni xohlashingiz, shu orzularda yashashingiz ko'proq ko'rsatilyapti va orzularga erishish ham bo'ladi. Lekin o'tmishdagi insoningiz sizni ozgincha bezovta qilishi mumkin. Bezovtaliklar bo'ladi. Runalarimizda ko'ramiz. Tarozi burchi vakillariga qanaqa runa tushadi? Isa. Bu ham men ko'rganimdek Poверхный kartasi sizlarga energiyasiga ham, psixologik holatingizga ham ko'p tushdi. Runalarda ham Isa bu muzlash, to'xtash, bu vaqtinchalik, albatta. Vaqtinchalik to'xtashi, ishlaringizda yoki siz o'zingiz ozroq dam olishingiz, hordiq chiqarishingiz kerakligi. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, bu sizga periodishka bo'ladi. Ya'ni ozroq nafasingizni rostlab, deydimi, bundayroq qilib aytganda, ozroq o'zingizga ishonchingizni to'ldirib, keyin harakat qilishingiz haqida ko'rsatilgan bu runamizda. Omadinglarni bersin, tarozi burchi vakillari. Sog' bo'lasizlar, omad.